yana bizga qanaqa hayot kerak bugungi недоvoli yoshlarga o siriya iroqdayotgan ahmoq yoshlarga onasiga telefon qilib nima ona onasiz kufr diyorda nima qilasiz keling baqadermish kufr diyor bilasizmi nima degani musulmonlar ko'zi ocholmaydida degani yani. bugunchi bugun ikki ming uch yuzta masjidi bor diyor kufr diyor o'n beshta madrasasi bor joy kufr diyorimi to'qson besh foiz aholisi musulmon joy kufr diyormi o'ylab ko'ring o'ziz ozonlar jaranglab aytilayotgan kufr diyori momada masjid nimaga qurildi deb o'ylaysiz ruxsat bermasa kim quralardi buni to'g'rimi qurib qo'ydi mana yo'lovchilar mazza namoz o'qiyaptimi shunga e, ruxsat bergan rahbarni duo qilishni o'rniga nima deyapti o'shalar tovuq miyalar hammasini yomonlayopti tovuq miyada shuni aytapdi tovuqni miya yo'qda ishlamaydi kallasi kallasi ishlamaganligi uchun yomonla sanga urush janjal kerakmi bir birimizni qirib portlatib o'ldirib yuborishimiz kerakmi ha bugun musulmonlar maza qilib yuribmiz maza qilib tijoratimizni qilyapmiz maza qilib ibodatimizni qilyapmiz mana mikrofonda masala qilyapmiz mana bugun beshinchi joyda masala qilishim mikrofonda yana qanaqa olloh bizga sharoit bersin yana hukumat bizga nima sharoit bersin vahobiy bo'lsa indamasinmi to'rt yuztasi vahobiy bo'lib u qurol to'plasin hizbudlar qurol to'plasin nurchilar qurol to'plasin keyin hammasi bo'ldi kuchga to'ldi endi давай chiq deb otishma bo'lsinmi bir birimizni bir, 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 şey qirib tashlaylikmi nima ikki yuzta miltig'i bordan davlat qo'rqadi deb o'ylaysizmi bitta knopkada yo'q qilib yuboradi unaqan faqat hezalaylar mana ikki ming beshinchi yil xalqni ichiga kirib olib nima qildi andijonda to'g'rimi darrov xalqni da ichiga kirib oladi erkak bo'lsang bunday turta sekundga bormaysan bir biringni topaolmaydigan darajada qilib yuboradi xalqni ichiga kirib oladi ifloslar nima qildi mana o'shanda mana o'sha siriyadan mehr besh mehr to'rt mehr uch mehr ikki mehr bir qilib olib kelindiyu prezident tomonlaridan o'sha yerdan kelgan ayollar jivoy gaplashdim o'zim bolalarimiz hozir gohida osmonda bir samolyot vertolyotni ko'rsa qo'rqyapti deyapti siz bilan mani bolamiz qo'rqadimi наобороt vertolyot deb yugurib chiqadi baqiradi ular nimaga qo'rqadi bilasizmi doim bomba tashlagan ustida ha o'sha joyga anai razillar borib tinch aholini ichiga kirib olib shu ishlarni qilmaganda o'sha tinch aholiga o'sha narsa tushmasmidi yomonlar yotibdi yomonlayotibdiki ha san ifloslar ketma o'zbekistoningdan tojikistondan qirg'izistondan saksonga yaqin davlatdan bordi o'sha joyga mana o'zbekistondan natai ketdi va ketyapti ahmoqlar mana o'shalar olgani samolyot borganda yugurib keldiku o'zi birov ularni majbur qilgani yo'q hatto bilet sotilgani yo'q ketadiganlar bo'lsa samolyot qo'yildi degandi yugurib qochib keldi o'sha joydagi bolalarni ko'tarib nimaga qochib keldi deb o'ylaysiz agar islom diyori bo'lganda chin musulmonlar yashaganda o'sha joydagi ayollar qochib kelar deb o'ylaysizmi hatto yerda islomdan birorta nishona ko'rmadik deyapti o'sha ayollar islom yo'q hatto deyapti faqat zulm vahshiylik deyapti ayollar qo'lma qo'l deyapti bu nimasi bu shuning uchun bugungi yoshlarni tushunmayaptimi siz va man kattalar nazorat qilib tushuntirish kerak